Onajonim deymizu, otamiz chetda biroq. Jannat onalar oyog'i ostida-ku deysar. Jannatni istaganlar onasini rozi qilar. Ona buyuk, muqaddas, shubha yo'q bu fikrga. Biroq otamiz ham bor, ular ham jannat. Ona, ona deymizu, otamiz qoladi yolg'iz. Ular bo'lmaganida bo'lmasdi-ku o'g'il qiz. Bu ko'rkam zamonlarda ayol aziz mukannam, erkaklarga so'z qolmas, go'yo emas-ku odam. Otalarning hurmati o'z joyiga qo'ymaymiz, lekin onamiz ko'nglini har soniyada o'ylaymiz. Telefonga qaraylik. Qachon qildik qo'ng'iroq? Onajonim deymizu, otamiz chetda biroq. Lekin shunda ham bizni teng ko'radi otamiz.